Sinagogalar, telefon bosamiz. Hozir, to'xta. Mana buni sal yopib turamanda. Mana. Hozir man videoni topib olay. Mana. Bosdim. Xo'roz ko'rsatib yo'q просто. Sen yozilish. Chiqar. Salom, Şinjandagi barliq qarindoshlar. Mana bugun Janubiy Şinjandagi Tayir inimizning, Tayir Otishning talabi bo'yicha O'zbekistonga kelib, Jannosning qo'lidan mana xo'rozni ko'ryapmiz. Mana xo'rozning egisi. 6 kilo 200 gram xo'rozning turqi. Mana bosh qapoq. Mana shu Janubiy Şinjandagi Tayir inimizning talabi bo'yicha O'zbekistonga keldik bugun. O'zbekistonga kelib xo'rozni ko'rdik mana. Biz o'ylagandanmi yo'g'onka bu xo'roz. Mana ikkinchi video Hozir ketyapti. Xo'rozni tarozi qo'yib beraman. Mana ikkinchi video ketyapti. Anaqa xitoyliklar savdo qilyapti. Nol, to'xta, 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 qo'y, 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 nolga tush, boshlab qo'y, boshlab. Ha, bo'ldi, nol. Mana. Mana video ketyapti. Xo'rozning umumiy nimasi qara, Baxtiyor. 5 kilo 2, 6 kilo 265, 60. Ozgina ovqati bor. Ovqati bor ozgina. 6 kilo 200 mi? 6 kilo 200. 6 kilo 200 gram xo'roz. Mana. Xitoycha gapirib yuboring, ishonsa odamlar. Kalimoyo, Tayir, Shudi, Xo'ji, Xudochan deydi. O'ylaganimizdami yo'q ekan ukam bu xo'roz rost. Haqiqatan xo'roz ekan mana ey. Shu mushu xo'rozni Прямо Xitoyga anaqa qilyapti. Tay kuyla. 25 000ga ber, 25 000ga bermadim, окончательно 30. Video ketyapti. Mana. Do'sho. Окончательно 30 000 bo'lsa beraman. Mana, прямо xitoyliklar ko'ryapti. Yaxshi shu. Voy, tavga. 25元不20。 Yo. 25元不给了，30万最低30万，听到没有？ Прямой efirda gaplashyapti hozir, mana video tamom. 我说的话你贵得很。 Video ketyapti. 我。Ammo pulga loyiq xo'rozga, haqiqatan pulga loyiq xo'rozga. Mana uyg'urcha gapiryapti. 30 000 dollar so'raganman, mana puliga loyiq so'rab. Ana Jandos o'zi turibdi. Assalomu alaykum.